qanday yordam kerak? Yong'in. Uy yonyapti. Uyingizning manzilini ayting. Sizni eshitmayapman. 911 uyingizning manzilini ayting. Janob, manzilingizni ayting. Sening uying. Оператор. Xayrli tong, Atlanta. Erta tongda uyg'onganlar kun chiqishini jozibasini ko'rgandirsiz. Midtown va Buckhead orasida kun yorishib bo'ldi. Xo'sh, shaharning janub tomonida vaziyat qalay? Aytgancha, bugun juda ham muhim kun. Ya'ni so'rov javobi chiqadigan kun. Oyi. Jim, hammasi joyida qizim. Kulgili ko'rinyapsiz. Burning bilan lablaring menikiga o'xshaydi. Shunga men haqimda o'ylab gapir. Bu kiyimni kiymaganingiz ma'qul. Nega endi? Chunki bu ko'ylak bu tufli bilan kiyilmaydi. Sen qaysidir moda maktabiga boryapsanmi? Miss Summersning san'at darsiga. Men 10 yoshli moda mutaxassisidan maslahat olmayman. Men 12 yoshdaman. Men bilan uchrashuvga chiqasanmi, Jeremy? Buni qayerdan topding? Axlat qutisidan. Bu seniki emas. Buni sizga dadam beribdi. Qaysi, bunga ancha bo'ldi. Biz endi bola emasmiz. Xo'sh. Bo'ldi, men bilan tortishma, ishga kech qolyapman. Bo'pti, menga $50 kerak. Nega? Bugun maktabda sayohatimiz bor. Ha, bugunmidi? Dadam! To'xta, Kasi, men... Jinursan. Meni jajji malikam. Dadajon! Bu yoqqa kel, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi. Yangi ko'ylakmi? Ha. Juda ham ochilib ketibsan. Rahmat. Bir hafta uchrashmaganimizga sog'inib ketdim. Bilaman. Xayrli tong, Pam. Salom, Govard. Salom, Pammi. Dada, uy vazifamga yordam berasizmi? Albatta. Sen o'zing bajarishing kerak. Bas qil, Pam. Hey, Govard amaki bilan gaplashgan kelmayaptimi, ha? Sen bor, hozir kelaman. Pam. Nima, Jeremy? Bugun ochilib ketibsan demoqchi edim. Shosh turibman, nima gaping bor? Mashina ikkalamiz nomimizda bo'lgani uchun kreditga qiynalyapman.
hal qilaman. Noto'g'ri tushunma. Agar xohlasang yordam beraman. Endi er xotin emasmiz. Hali ajrashmadik. Hozircha. Sendan kechirim so'radim-ku. Sen qizimizni uyda yolg'iz qoldirding. Bilaman. Nima qo'ng'iroq qilish qiyinmidi? Pam, bir yildan oshdi axir. Bularni qachon unutasan? Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Seni va Kessini ko'rishga doim mushtoqligimni bilasan. Menga bo'lgan g'azabing so'nishi uchun qancha kechirim so'rashim kerak? Bilmayman. Unutish uchun qancha viski ichish kerak? Yaxshi pam. Men 5 oydan beri ichaman. Qo'limdan kelganini qilyapman. Demak, ba'zi masalalarni gaplashib olishimiz kerak. Shularni hal qilaylik. Birinchidan ish joyimizni ozoda saqlashimiz lozim. Farroshlar stolingiz betartibligidan shikoyat qilishyapti. Bunga tungi navbatchilar aybdor. Bo'lishi mumkin. Pamela kelganing uchun rahmat. Ikkinchisi va eng muhimi. Shtat xodim sonida va xarajatlarda qisqartirishni boshlab yubordi. Shu tufayli Richard sog'ayguncha o'rniga ishlab turaman. U qaytib kelganda tafsilotlarini sizga aytadi albatta. Kimni haydashadi? Bu haqda aytishga haqqim yo'q. Ha, tashvishlanma azizam. Sen kelganingga atigi 2 yil bo'ldi. Ular uzoq yillardan beri ishlaganlarini haydashadi. Maoshi ozlar qoladi. Men qaror qila olmayman. Richard kelish kerak. Yuqori hayat, politsiya va o't o'chiruvchi tashkilotlar 40% qisqartirishga tushadi. Faqat bizni qisqartirishmayapti. Hammasi shu. Endi hamma o'z joyiga borib ish bilan shug'ullansin. Shoshma, sen bilan gaplashib olaylik. O'tir. Yetti yil va juda yaxshi faoliyat. Biz otamisan? Kecha qancha uxlay olding? Pamela. Yaxshi uxladim. Nega? Kech qolding. Bu hafta 2-chi marta, oyda esa 4-chi marta. Faqat 5 daqiqaga. Aniqrog'i 10 daqiqa. Seni ruhiy holatingni tekshirishimni topshirishdi. Hali ham tushingda yong'inni ko'ryapsanmi? Yo'q. Ammo hali ham uyni qo'ng'iroq qilganlar yoqqanini aytyapsan. Men qaydlarni eshitdim. Men ham. Sen hali ham manzilni so'raganingda, seni uying deganini aytyapsan. Buni qanday tushunaylik? Yo'q, u Hamilton Drive, 110-chi uy dedi. Ohangidan uyim ekanligini biladigandek tuyuldi. Bilasanmi, men tushimda seni uying deganini ko'raveraman. Demak, hali ham tush ko'ryapsan. Yo'q, ahvolim yaxshi. Dadajon. Salom qizim, o'zingni yaxshi tut. Salom birodar. Hazillashyapsanmi? Qahva bilan kulchaqa? Bularni yeb ko'r. Ko'k choy juda foydali, tovuqli rulet ham bor. Kim bunday narsa yeydi? 2015-yil deyishadi. Bundan keyin ovqatni sen olmaysan. Agar xohlasang, payshanba kuni tekshiramiz. Buni allaqachon qilishimiz kerak edi. Nimani? Ish stolda ichimlik turmasin. Seni osonroq bo'limga olamiz. Grace, Pamela bugundan sharqiy bo'limda ishlay boshlaydi. Nima? Asosiy shassilarga sen qaraysan. Toni. Ha, u yerda faqat daraxtlar bor. Toni, men u yerda deyarli 20 yildan beri ishlayman. Grace, u faqat bir necha kun ishlaydi. Sen shimoliy g'arb hududini olasan. So'ng esa Pam bilan tushlikka borasiz. Menga shaharni o'zi yetarli. Yo'q, o'tir endi azizam. Menga chindan boshqa joy kerak emas. E'tibor berma. Bilaman,
Hozir maoshing oshishini yoki lavozimingiz ko'tarilishini kutyapsan. Biroq hozir bosim katta. Shuning uchun hammasi tinchigacha yana gaplashamiz. Gapimni tushundingmi? Sen chindan ham yaxshi operatorsan, Pam. Qachon nishonlaymiz endi? Nimani? Ko'ylagini aytibdi. Nima qilibdi? Tufligacha oq kiyinibsan? Kimgadir ta'sir o'tkazmoqchimisan? Maoshimga ta'sir ko'rsatmoqchiman. Qisqartirish vaqtida-yu. Chiqmagan jonda umid. Yangiliklar foyda bergan. Shu haqda o'qigandim. To'qqiz bir bir sizga qanday yordam kerak? 911 qanday yordam kerak? Bir soatdan beri qo'ng'iroq yo'q. Nega tushlik vaqti ish kelmayadi? Jinoyatchilar ham ovqatlanishadi. Tushlik bo'ldi, azizam. Kun bo'yi tushlikda bo'ldim. Toni seni ko'rib qolmasin. Hop, o'tir. Oynamni unutibman. 2 daqiqa kutib tur. Bolalar, ortimdan keling. Bu yerda shahardagi eng katta haykallardan biri bor. 19-chi asr oxirida shahar qurilgan paytida markaziga qo'yilgan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Qani ketdik. Qadan so'ng boshlashga tayyormiz. Qo'ng'iroq, noma'lum raqam. 911 sizga qanday yordam kerak? Juda yoqimli ovozingiz bor ekan. Bilaman, qo'ng'iroq qilayotganlar bu gapni aytishmaydi. Qattiq qo'rqishganidan bunga e'tibor ham berishmaydi. Rahmat. Arzimaydi. Bu yerda ishlar qalay? Men sizga jinoyat joyini aytaman. Siz u yerga politsiya yuborasizmi? Agar kerak bo'lsa, ha janob, sizga qanday yordam kerak? Inson hayoti xavf ostida ekanligida vaqt o'tkazib bo'lmaydi. Ishingizga jiddiy qaraysiz, shundaymi? Janob, bu tarmoq favqulodda vaziyatlar uchun. Agar sizga shoshilinch tibbiy yordam kerak bo'lsa, sizni ulab berishim mumkin. Nima deysiz? Biroq men xabarni zudlik bilan aytishim kerak. Agar men sizga 10 daqiqa ichida 5-chi Dawkins ko'chasida jiddiy halokat bo'lishini aytsam, siz esa buning oldini olishingiz mumkinligini aytsam, bu ishga diqqat bilan yondashasizmi? Xo'sh, nima deysiz? Yo xudoyim, ish vaqtimiz tugamadimi? U senga qiyo boqadi deb o'ylayapsan? Albatta, u menga qarayapti-ku. Men bu usulni yaxshi bilaman. Yaxshisi, pora o'zingga ko'zingdan ol. U menga qarayotgan edi. 10 yoshli qizing bor. Xo'sh, nima qildi? Hozir imkoningiz borda qizing bilan vaqt o'tkaz. Chunki u hozir seni dunyodagi eng yaxshi erkak deb o'ylaydi. Boshlang'ich sinf tugashi bilan bu hislar ham o'tib ketadi. Shunchalar tezmi? Shunchalar tez. Meni qizim 6 sinfdayoq katta bo'lgan. Qiziq, nega? Mening kim ekanligim va bu ishni nega qilayotganim sizni qiziqtirmasin. Men qilmoqchi bo'lgan ish qiziqtirsin. Janob, agar bu hazil bo'lsa, unda go'shakni qo'ying. Aytgancha, shoshilinch xizmat hech qachon go'shakni qo'ya olmaydi. Bilaman, hozir joyimni aniqlash uchun bir necha marta harakat qildingiz. Qiziqroq narsa topdingizmi? Xo'sh, gapiring. Quloq soling, janob. Yo'q. Siz eshiting. Men sizga 5-chi Dawkinsda halokat bo'lishi haqida xabar berdim. Menga ishonmasligingiz mumkin. Biroq to'kilgan qon uchun siz javobgarsiz. Aytgancha 4 daqiqa 53 soniya qoldi. 52 51 Diqqat, muhim e'lon. 5-chi ko'cha 421 raqamda 41-chi holat signali ehtimoli bor. Qaytaraman, 41-chi holat ehtimoli bor. Tanish ovoz? Yo'q. Hafta ichida ilk bor bu tongda u bilan gaplashdim.
Hammasi sizga tushyapti deb o'ylagandim. U 41 holat signali ehtimoli bor dedi. Shunday bo'lishi mumkinmi? 5-chi ko'chada ekan. U yerga yaqinmiz. Balki borib xabar olarmiz. O'ylab ko'rsang, eshitishga majbur bo'ladi. 670 gapiradi. 41 holat ehtimoli dedingmi? Ha, 670 uchun siz qo'ng'iroq bo'ldi. Borib tekshirib ko'ra olasizmi? Javob bering. Tekshirib ko'ra olasizmi? Ha, yo'lga chiqyapmiz. Manzil 421 5-chi ko'cha, janub. Men qarab kelaman. Markaz, bu 670. Qulog'im sizda. Voqea joyiga keldik. 41 holatga tegishli voqea yo'q. Hammasi joyida. Qo'ng'iroqni kuzatdingizmi? Ha, 670. Hech nima chiqmadi. Tushunarli. Kutib turing, 670. 911 sizga qanday yordam kerak? O'zingiz ayting. Janob, xazilingiz jonga tegdi. 911 raqamiga yolg'on ma'lumot berish jinoyat ekanligini bilasizmi? Yo'q, jinoyatmi? Unda go'shakni qo'yganim yaxshi. Aytgan joyimga patrulni yubordingizmi? Nimadir topishdimi? Yo'q, hech nima topishmadi. U yerda hech nima yo'q edi. Meni va ikki politsiyachini vaqtini oldingiz. Bilyapsizmi shuni? Ishonchingiz komilmi? Ha, albatta ishonchim komil. Iltimos, baqirmang. Operatorning ilk vazifasi qo'ng'iroq qiluvchini tinchlantirish hisoblanadi. Patrul xizmati bilan yana bir bor gaplashing. Shoshqaloqlik bilan qaror qilishdan oldin ishonch hosil qiling. 670. Hech qanday halokat bo'lmaganiga ishonchingiz komilmi? Hech qanday voqea bo'lmagan. Hamma yoq tinch. Soxta xabar. Bekorga vaqt o'tkazyapmiz. Yur, ketdik. Yetmish. Javob bering. Jeremy. Taxmin qilaman. Signal 41. Avtohalokat bo'ldi. Ayni vaqtida. Bu ishni siz qildingiz. Siz hammasini uyushtirdingiz. Ha, qiziq taxmin. Rahbaringga tushuntira olishingga ishonaman. Sen haqingda ko'p eshitganman. Bam. Bugun senga ko'pgina syurprizlarim bor. Yo'q, bunaqa o'yin uchun boshqasini qidiring. Sizga va'da beraman. Agar bu halokatda qo'lingiz bo'lsa, 911 ga qo'ng'iroq qilganingizga pushaymon bo'lasiz. Ey xudoyim. Qo'ying bilan to'qnashing kerak. Hayotingni o'zgartirib yuboradigan qo'rquv bilan. Iltimos, unga tegmang. Nima desangiz qilaman. Siz bilan kelishish uchun vakillarni yuboraman. Menga hech qanaqa vakil kerak emas. Menga sen keraksan. Men bilan hamkorlik qilasan. Men ataylab seni tanladim. Bunday qila olmayman. Yo bir necha ofsarning hayotini xavf ostiga qo'yasan. Insonlarni qo'riqlashga ont ichgan ahmoqlarning yoki qizingni suvda asta-sekin cho'kishini tomosha qilasan. Men sheriyatni doim yaxshi ko'rganman. O'zing tanla. Xo'pmi? Jeremy, qabrlama. Menga qo'yib ber. Sekin, seni hozir ushladim. Qani, bo'la qol. Ha, shunday. Mana shunday o'g'iril. Qani, birodar, qani. Yaxshi.
Qani, qani endi tur, tura qol. Jeremy, tur. Omading bor ekan, Galvars. Qani, bo'la qol, yur. Qani, sekin, ehtiyot bo'lib. Endi qoidalarni aytay. Birinchi qoida, hamma qo'ng'iroqlarga rad javobini berib, men bilan aloqada qolasan. Ikkinchisi, mendan hech nima so'ramaysan va men bergan savollarga javob berasan. Uchinchisi, faqat itoat qilasan, hamma talablarimga va buyrug'imga bo'ysunasan, ularni amalga oshirasan. Bu talablarimni hozir qilganingdek, boshqa do'stlaringdan yordam so'ramay bajarasan. Meni ko'ryapsizmi? Yuksak xavfsizlik binolarini uzoqdan turib kuzatish juda osonligini bilsang, hayron qolasan. Qahvangdan ichib ol. U meniki emas. Dugonangdan qolgan qahvani ichishga jirkanganing uchun qizingga nimadir bo'lishini xohlamayman. Aytganimni qil. Ushbu film aslimedia.net saytidan yuklab olindi. Aslimedia.net TASX videoportal. Qani boshla. Bo'la qolarmisan? Qimirlama. Bo'lmasa o'q uzaman. Leonard. Hech kim yo'q. Oy, oy, oy. Bo'sh ekan. Sen nimanidir ko'rmadingmi? Seni mashinadan chiqarayotgandim. Kimdir urib qochganga o'xshaydi. Mayli. Rahmat. Do'stim, u meni majaqlab yuboray dedi. Yordam chaqiraylik. Markaz 670, 21-ni talab qilamiz. Nima deyishim kerak? Ofitser yordam so'rayapti. Yordam yubor. 670, eshitaman. Halokat biz kelgandan so'ng sodir bo'ldi. Nima bo'lyapti o'zi? Ehtiyot bo'l. Bilmayman. Barcha bo'sh patrullar diqqatiga. 5-chi ko'chaga 21-chi kodli yordam yuborishingizni so'rayman. Tushunarli, markaz bu 26.040 yo'lga chiqyapmiz. Qiyin emas ekan, shundaymi? Uzr. Doim chiroyli bo'lib yurish oson emas. Tushlikka chiqishga tayyormisan? Buni ketkazib yubor. Kerak emas, qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Keyinroq men javob beraman. Unga berma. Yo'q, o'zim javob beraman. Menga ber, PM. Buni uzoqlashtir. Ko'tarilishni istashingni bilaman, lekin hamma qo'ng'iroq qiluvchilarning ko'nglini olaman. Seni ogohlantiraman. Gap unda emas. Shu qo'ng'iroqqa javob berishim kerak. Bas qil, PM, tur. Buni hoziroq yo'qot. PM, men o'rnimga ishlab tur. Ofis ichidagi raqobatdan nafratlanaman. Sen gaplashgan ofitser juda zukko ekan. U shunchaki o'z ishini qilyapti. Nima qilmoqchi ekanligimizni tushunganga o'xshaysan. Biz? Hali nima istayotganingizni tushunganim yo'q. Yana bir jinoyat haqida xabar qilmoqchiman. Bir uyga hujum bo'ladi. Manzil Vizervin Drive, 1731 uy tekshirish uchun 670 ni. U hozirgina halokatga uchradi. Javobgar shaxs bo'lganida voqea joyini tark eta olmaydi. Meni eshityapsizmi? Biror yo'lini top, seni ishingni men qilmayman. Agar 5 daqiqadan so'ng yetib bormasa. Xo'p. Tushundim. Unga tegmang. Men nimadir qilishga urinib ko'raman. Bolalar, siz halokatni tekshirgani kelganingizda halokat sodir bo'ldi, shundaymi? Bir galvars meni majaqlab yuboray dedi. To'xtang, bu juda ham shubhaliku. Nima? Kim ursin uni? Markazdan 670 ga. Eshitaman. Shubhali shaxs bo'yicha nimadir topgandikman. Uni Weather Wayne Drive 1731 uyda ekanligini aniqlabdi. Bora olasizmi? Diqqat, bizning mashina ishdan chiqqanini bildiraman. Bundan keyin 644-chi raqamli mashinada bo'lamiz. To'xta. Esingni yedingmi? Voqea joyini tashlab keta olmaysan. Jinoyatchining iziga tushgan bo'lsak ketamiz. Qanaqa jinoyatchi? Transport vositasi bilan odam o'ldirmoqchi bo'ldi. Uni qiyofasini ham bilmaysan. Shuni aniqlaymiz. Borasanmi?
Barakalla Pam. Sen bu politsiya ofitserini taniysanmi? Qayerdan taniyman. Ismi bilan murojaat qilding. Adashmasam Jeremy edi. Buni ratsiyadan eshitdim. U senga yoqadimi, Pam? Men ko'pgina politsiyachilarni ismini bilaman. Biz doim gaplashib turamiz. Dispetcher asirga olindi. Bu ularni shaxsan o'zim taniyman degani emas. Agar yana biror korxol bo'lib, voqea joyida halok bo'lsa yoki o'sha yerda o'ldirilsa-chi? Qani menga ayt, Pam. Ofitser Jeremy uchun ko'z yosh to'kasammi? Yo'q. Bugun qanaqa kun? Juma. Unday bo'lsa ishchilar qayerga ketdi? Balki ta'tilga ketishgandir. Yo'q, menga unday tuyulmayapti. Men atrofni tekshiray, siz esa birov qochib ketishiga qo'ymang. Tushunarli. Kimdir bormi? Men politsiya ofitseriman. aloqada. Eshitaman, 670. 23 kodni olgan edik. Bu yerda hech kim yo'q, bo'm-bo'sh. Govard, kimdir ko'rinyaptimi? Hech kim yo'q. Dispetcher asirga olindi? Nima bu hazilmi? Williams! Altyuzetmuş iltimos, javob bering. Eshitadi deb o'ylamayman. Ming la'nat senga. Uni kuzat. Holati 133 holati. Ofitser jarohatlandi. Bizga shoshilinch yordam kerak. 670. Hamma birliklar diqqatiga. 133 kod. Manzil Weather Way Drive 1731. Ofitser jarohatlandi. Hech nimani ko'rmayapman. Oy, o'zingni bos. Kimnidir topdingmi? Yo'q, hech kim. Williams qani? Jeremy, Govard, aloqaga chiqing. 670 dan markazga. Biz yaxshimiz. Bu yerda 1054-chi holat bo'lishi mumkin. Zudlik bilan yordam yuboring. Tushundim. Ular yo'lda. Qoyil. Do'stining ismini ham bilasanmi? Sen unga befarq emassan. Hali seni qo'lga olishadi. Qamoqda qotillarni nima qilishlarini bilasanmi? Men qamoqqa tushishim uchun avval qo'lga olishlari lozim. Biroq mening qo'lga tushish niyatim yo'q. Unga past baho beryapsan. U seni albatta topadi. Umi? U kim? Bam, menga ayt. Formali qahramon yonimga kelib, jinoyatchining qo'liga kishan taqadimi? Shunday bo'ladimi? Yomonligi bilan nom chiqargan mahallalardan nechta qo'ng'iroq keldi. Politsiya xavfli bo'lgani uchun qadam bosmadi yoki uyga ketayotganingda yordam deb qichqirayotgan ovoz eshitsang nima qilasan? Darrov yordamga yugurasanmi? Yoki orqangni o'g'irib yo'lda davom etasanmi? Biz hammamiz yomon insonlarmiz. Bam.
hammamiz jinoyatga sherikmiz. Har kuni o'limlarga ko'z yumamiz. Hozir hech kim mazlumlar uchun ko'z yosh to'kmaydi. Faqat yaqin insonimizga nimadir bo'lsagina g'imirlab qolamiz. Sen tilbasan. Rostammi? Balki aqli raso odam faqat mendirman. Sen bilan o'rtamizdagi yagona farq maqsadimga yetish uchun hamma narsani qilaman. Aytgancha yana bitta xabarim bor. Yo'q. Endi sizga yordam bermayman. Shu yerdamisiz? Meni eshityapsizmi? Ekranga qara. Yo'q. Iltimos. Bas qiling. Bo'ldi. Yaxshi operator doim sovuqqon bo'lishi lozim. Tushunarlimi? Iltimos, to'xtang, hamma aytganingizni qilaman. Bu ish yoqmayotganini bilaman, Pam. Biroq hech nimadan tap tortmasligimni tushunishing kerak. Menga boshqa gap qaytarma. Mendan nima istaysiz o'zi? Jeremy bilan hamkasbini Westmont maydoni 12 ga yubor. Bosqinchilik sodir bo'ladi. Bolalarni har kuni maktabga tashlab qo'yadigan yagona ofitser edi. Ora-chora Kesi bilan o'ynardi. Ertami kechmi hammamiz o'lamiz. Biz bilan o'yin o'ynayapti. Biz shu yerga kelganimizcha kutdi. Nega unday deb o'ylaysan? Mana bir o'qi. Pamela, dispetcher asir olindi. Iltimos ehtiyot bo'l. U Kessini asirga olgan. Ey xudoyim, nega qizing xavf ostida ekanligini aytmading? Bu ishni davom ettiraveramizmi? Markazni qo'lga olibdi. Hamma suhbatimizni eshityapti. Yo'q. 670, diqqat. Bu 670, eshitaman. Westmost maydoni 12 da 42 kodli xabar oldim. Bora olasizmi? Ikkovimiz harakat qilishimiz kerak, Govard. Izidaligimizni bilib qolmasligi kerak. Kelishdikmi? Xo'p. Tushunarli, ketyapmiz. Oo. Nima? Yana kelyapti. Javob bermaysanmi? Nimadir xil bo'lmasa janjal ko'taradi. Nechta qo'ng'iroqqa javob bermading? Grace. Nimani kutyapsan? Javob bersang-chi. Men yo'q. Alo, meni eshityapsizmi? Sen go'shakni qo'yib qo'yding. Yaramas jodiger. Bu yerda nima bo'lyapti? Qo'ng'iroqlarga javob bermayapti. Bu yolg'on. Grace, bas qil. Toni. Nima, yosh qizchamisan? Ig'vo qilma. Qo'ng'iroqlarga javob bermayapti. Shunday bo'lsa xabarim bo'lardi. Hammaga rahmat. Ishingizga qarayvering. Bor, dam ol. Qiz bir bir, sizga qanday yordam kerak? Birinchi qoidani buzding. Hamkasbim tugmani bosdi. Boshqa qaytarilmasin. Bu 670, voqea joyiga 3 daqiqadan so'ng yetib boramiz. Tushunarli, 670. Oringizda hech gap yo'qligiga ishonching komilmi? Uning familiyasi ham Miller bo'lishi mumkinmi? Modomiki bilar ekansiz, nega so'rayapsiz? Savol berma. Menga yolg'on gapirayotgan ekansan. Yo'q, yolg'on gapirmayapman. Biz alohida yashaymiz. U kelishganmi? Qo'ng'ir sochli, moviy ko'zlari bor. U juda yaxshi. U juda zukko odam. Sen esa uni tashlab ketibsan. Nima, poraxo'rmidi? Yo'q, u yaxshi odam edi. Unda nega Pam? Nega u bilan yemassan?
shunisi yetadi. Endi ishingga qayt. Ortiqcha savollarga hojat yo'q. U aytgandek qilamiz. Keyingi voqea joyida nima qilishni o'ylayapman. Endi syurpriz bo'lmaydi. Biror rejang bormi? Ha, albatta bor. Xotinim va qizim nasir olgan. Hozir hech nima qila olmayman. Raqamlarni joyini topib bo'lmaydi. U izlarini o'chirib boryapti. Sen bilan tanishishdan oldin detektivlik qilardim. Biz noma'lum raqamlar bilan ishlaganmiz. Ularning o'z zanjiri bo'ladi. Hech ham topolmaysan. Federallar ham aralashgan edi. Qandaydir galvar soxta raqamdan qo'ng'iroq qilib aldaydi. Siz esa topolmaysiz, shundaymi? Yaxshilab o'ylab ko'r. Bu darajaga borish uchun qandaydir jiddiy sababi bo'lishi kerak. Davlat binosining kamerasigacha buzib kira oladigan darajada. Xuddi shunday. Men bilan orangizda nima gap o'tdi? Kesi o'lishiga oz qolgan yong'in yodingdami? Menga qattiq ta'sir qilgandi. Ichkilikka berildim, ishdan uzoqlashtirildim, lavozimimdan olib tashlandim. Ha, patrullikka o'tkazishdi. Ha. Pem yong'inda seni ayblagani uchun tashlab ketdimi? O'sha kecha uyda emasdim, u haq. Bo'lishim kerak edi. Nima bu o'zi? Men orqa tomonga o'taman. Kelishdik. Kimdir bormi? Kim bor? Kimdir bormi? Bu 670 Westmont 12'de 33. signal bor. Kod 3. Bu yerda kimdir bormi? Men politsiya ofitseriman. Yordam kerakmi? Hoy, to'xta, to'xta. Shubhali shaxs sharq tomonga qochdi. Qizim qayerda? Qayerda? Nima deyapsan? Menda hech qanaqa qiz yo'q. Kun bo'yi tuzoq qo'yding. Nima uchun? Bugun birinchi marta seni ko'rib turibman. Gapir. U yerda nima qilayotganding? Bir odam menga pul berdi. Kim pul to'laganini bilmayman. Bir soat avval bu yerga kelib, uyni yoqishim, tabiiy yong'in chiqqandek ko'rsatishim kerak edi. Biroq ishim cho'zilib ketdi. Siz kelib qoldingiz, qasam ichaman. O'chir ovozingni, o'chir. Uni ko'rinishi qanday? Bilmayman. Oddiy oqdan yigit edi. Qayerdadir yurgan bo'lsa kerak. Uni birinchi marta ko'rdim. Hozir esa nima qilib qo'yding? Qurolingni oldi deb o'yladim. Sen ofitsersan, endi o'zingni qanday oqlaysan? 670, 670, eshityapsizmi? Qulog'im sizda, gapiring. Shubhali shaxs o'ldirildi. Kod 33. Voqea joyiga o't o'chiruvchilar va tez yordam kerak. Govard, shubhali shaxsni shunchaki otib tashlay olmaysan. Nimani o'ylayapsan? Bechora yigit shunchaki o'yinchoq ekan. Nima qilayotganini bilmas ekan. Bunday ish uchun $10,000 ko'p emasmi?
Georgia banka. Ha? Bo'lishi mumkin emas. Yangi xabar. Georgia Milliy bankini tekshir. Bankni o'marishadi. Hammasi tuzoq ekan. Jin ursin. Hoy, Govard. Govard. Bir daqiqaga. Mana buni qara. Bo'lmagan gap. Hammasi mantiqqa to'g'ri kelyapti. Men senga aytgan noma'lum raqamlar orqali bitta bankni 6 ta filialini o'margan edi. Men uyimni yoqishganida banklarning xavfsizlik qaydlari uyimda edi. Tasodif deb o'ylaysanmi? Bu ishning orqasida ham o'sha odamlar bor. Jeremy, to'xta, o'zingni bos. Bu ish sen uchun muhimligini tushunaman. Qizing ularning qo'lida, lekin quloq sol. Bugungi ishlarimiz uchun javob berishimiz mumkin, biroq bu markaz bizni bankka yo'naltirmadi. Bunga haqqimiz yo'q, tushunyapsanmi? Gap qizim haqida ketyapti. Qizim ularning yuzini ko'rdi. Uni sog' qo'yishmaydi. Qizing u yerda ekanligiga ishonching komil emas. Uni qutqarish uchun bu gapga ishonishni xohlaysan. Daliling yo'q. Agar adashayotgan bo'lsang, u o'ladi. Fitserlarni Villov ko'chasi 38-12 ga yubor. Qanday sabab bilan? Odam jarohatlangan, to'dalar janjali. Boshqasini yuborsam bo'lmaydimi? Ular holdan toyishdi. Aytganimni qil. Ular ishlari bitgach, qizimni o'ldirishadi. Ularni har gapiga 670 ishlayapsizmi? Bilasanmi nima bo'ladi? Eshityapman. Villov ko'chasi 36-14 raqamda 25 kodli xabar bor. To'dalar to'qnashuvi. Tekshira olasizmi? 670. Rozi bo'l, bu o'yinni davom ettiraylik. Tushunarli, yo'lga chiqyapmiz. Govard, men haydayman. Anarxiya, xaos. Hech o'ylab ko'rdingmi? Biz ishongan xavfsizlik parametrlari ishdan chiqsa nima bo'ladi? Masalan, 911 ga qo'ng'iroq qilsang, hech kim javob bermasa, unda nima bo'ladi? Unda ko'p begunoh insonlar o'ladi. Albatta shunday, lekin gap xavfsizlikda emas, kishanlarda. Biror odamni nimadir qilishga majbur qilolmasligingni tushunmayapsanmi? Ularni nima qilib bo'lsa ham tizimga qo'shishing kerak. Biroq har tizimning o'z rahbari bor. Nazoratni ushlab turgan shaxs. Bugun sen o'ldirgan insonlarcha. Men hech kim o'lmaydi deb so'z bermadim. Men shunchaki insonlarni o'z tabiatiga qaytarishimni aytdim. Sen ham bu markaz izidan quvgan jinoyatchilardan farq qilmaysan. Menimcha, sen aytgan tizimingga mos bo'lmagan ojiz odamsan. Oo, mening qandayligimni bilib olibsan. Juda ta'sirli chiqdi. Nima qilyapsan? Villov ko'chasi janubda-ku. Villovga bormaymiz, bankka boramiz. Esingni yedingmi? O yerda emasligimizni bilib qolsa nima bo'ladi? U bizni Villovga ketdi deb o'yladi, to'g'rimi? Bankka borsa kech qolmagan bo'lamiz. U yerda nechta odam borligini bilasanmi? Balki tuzoqqa tusharmiz. Agar xohlamasang bormasliging mumkin. U seni qizing emas. Xotinimga yozyapman. Agar bugun o'ladigan bo'lsam, unga sevishimni aytishim kerak. Ular allaqachon yetib borishlari kerak edi. Tirbandlikka tushib qolishgandir. Menimcha, men aytgan joyga borishmaydi. Siz gaplarimizni eshitdingiz. Yolg'on gapirding. Bu esa menga jiddiy muammo tug'dirdi. Hammasini iziga tushirishi mumkin. Uni qo'yib yuboring, iltimos. Naqadar yoqimtoy qiz. Uning jasadi tirigidan ham yoqimli bo'lsa kerak, a? Nima desangiz qilaman. Sizga nima kerak? Uni kontrpam. Ularni Villov ko'chasiga borishga kontr. Aks holda qizingni suv tagidagi qiyofasini tomoshaqlasan. Ozroq hal qil. 670. Villov ko'chasiga borayotganingizni tasdiqlang. 3 daqiqadan so'ng o'sha yerda bo'lamiz. Tezroq. U bilib qoldi. Bankka bormang. Kes seni o'ldiradi.
buni o'chir. Nimadir bormi? Hech nimani ko'rmayapman. Orqadan aylanib o'tmoqchimisan? Joylashib olgach xabar qilaman. Bor. Qaysi go'rga ketishdi? Tayyormisan? Joyimni egalladim. Olg'a. Politsiya. Xo'jayiningiz kim? Qizim qani? Nima deyapsan? Yo'q. Kim uchun ishlaysiz? Senga hech nima aytmayman. Yaqinlasha ko'rma. Bo'lmasa bu ayolni o'ldiraman. Ayolni qo'yib yubor. Qurolingni tashla. Bu yerda nima bo'layotganini tushunmayapsanmi? Aks holda o'quzaman. Uni qo'yib yubor. Bo'lmasa tirik qolmaysan. Qo'yib yubor. Tirik qolishing uchun qurolingni tashla. Qo'yib yubor. Tashla. Yaxshi. Ajoyib. O'ldi. Ana shunday. Uni otib tashladim. Ha, ko'rdim. Qizimni qayerdaligini biladigan yagona odam edi. Jin ursin Govard. Qayerga ketyapsan? Qizing bu yerda emas. Ular bankga ketishdi, shundaymi? Nima deyotganingizni tushunmayapman. O'z uslubing bilan ishlashni yaxshi ko'rasan. Endi natijasiga ham chidashingga to'g'ri keladi. Qani turing. Hamma sog'mi? Qani turing. Tezroq qimirlang. Qani turing. Shu yerga suyaning. Ha, yaxshi. Hozir doktorlar yetib keladi. Hozir, hozir. U bilib qoldi. Bankka bormang. Kesin o'ldiradi.
Noma'lum rakam. Politsiyachi bazı buyruqlarga bo'ysunishiga ishonib xato qilibman. Bundan keyin bu o'yinga operatorni aralashtirmayman. Ofitser Jeremiga odamlarim o'margan pullarni olishini va men bilan Hawthorne 643 da uchrashishini ayt. Yolg'iz kelishi lozim. O'sha yerda ayirboshlaymiz. U menga pulni beradi, men esa kessini. Menga qizimni ko'rsat. Qonunlarni men belgilayman. Hamkorlik qilmoqchi bo'lsang, uni menga ko'rsatasan. Yana bir bor xato qilsang, suvga g'arq bo'ladi. Rasi o'chiq bo'lsa, u bilan aloqaga chiqa olmayman. Boyadan beri telefoningdan qanday xabar yuborayotganding? Shuncha pul bilan ular u yerdan chiqib keta olmaydi. Uning quroli bor, to'g'rimi? Pam. Jeremy. Yaxshimisan? Qo'ng'iroq qila olmayotganingni aytganding. Angstamisan? Ha, menga qara, Kessi bu yerda emas. Xabarimni o'qimadingmi? Yo'q, bu yerga kelishdan avval telefonimni o'chirgandim. Nima, qahramon bo'lmoqchimiding? Qahramon bo'lish niyatim yo'q, men qizimni qutqarmoqchiman. Qizimiz o'lishiga bir baxya qoldi. Pulni bir o'zing Hawthorne 643 ga olib borishing kerak. Unutma, yolg'iz. U pul bilan Kessini ayirboshlashni aytdi. Jeremy, u hazillashayotgani yo'q, tushundingmi? Xo'p. Tushundim. Yaxshi. Seni sevaman. Iltimos, Kessini olib kel. Senga yoqmasligi mumkin. Menga bugun qilgan barcha ishlaring umuman yoqmadi. Menga yordam berasanmi? Ha. Yaxshi. Hamma yerga yotsin, hoziroq. Siz. Siz menejermisiz? Men bilan yuring. Seni olqishlashim kerak. Aybdorlik hissini ochorlikni ham yengib o'tadi. Sizga buni qizig'i bormi? Men shunchaki o'yiningizdagi piyodaman. O'yin va piyodalar haqida nima kulgili ekanligini bilasanmi, Pam? Shoh ko'pincha nochor bo'ladi. Mas'uliyati ko'p, katta natija. Undan najot kutayotganlar va unga tuzoq qo'yadigan bir qancha dushmanlari bor. Shukr qil, Pam. Senda bor narsalar hammada ham bo'lmaydi. Nima qilyapsan? Uni nima deyishiga tupuraman. Yordamsiz u yoqqa bormaymiz. Markazni kuzatib turibdi. Stenton, men Gordman. Quloq soling, sendan bitta iltimosim bor. Qo'ldan kelgancha hammaga xabar qil. Biz bilan Hawthorne 643 da uchrashishlarini ayt. Hech kim binoda ko'rinadigan ahvolda yurmasin. Bu ishni ratsiya orqali qilma. Rozi bo'ldimi? Ha. Ajoyib. Nima deysan, u yerda qancha bor? 2-3 millionmi? 4 millionga o'xshaydi. Bu pulga yaxshi uy olsang bo'ladi. Yo'ldan urishi hech gap emas. Qizim Nasirga olishgan Govard. Adashmasam, uni raqamini topgandekman. Uning manzilini aniqlashga harakat qil. Bu safar Jeremy buyruqqa rioya qiladi degan umiddaman, chunki qizingizni tirik ko'rishning yagona yo'li. Rioya qiladi. O'tgan safar ham shunday deganding. Bir-birimizni tushunmagan edik. Endi qaytarilmaydi. Seni qo'yib yuboraman. Kelishuvimizchi? Men kuzatishda davom etaman. Ering bilan ayirboshlash ishini xatosiz amalga oshirish uchun reja tuzishim kerak. Tushunarlimi?
İflas. Stanton. Nima gap? Tovon puli. Sumkada pul bormi? Qizini askarga olishgan. Asosan uni himoya qiling, xo'pmi? Men unga pul berib, qizimni olib chiqaman. O'rab olishimiz kerakmi? U kun bo'yi bizdan bir qadam oldinda yurdi. Sizni ham ko'rsa qizim o'ladi. Bu ish yoqmadi. U yerda qizim bor. Biz hech nimani tekshirmadik. Binoni o'rab olmadik. Bu noqonuniy ish, agar bilsangiz. Nega kapitanning xabari yo'q? Markaz qo'lga olingan. Bitta ofitser halok bo'ldi. Kimga ishonishimizni ham bilmayapmiz. Iltimos, qizimni olishimga ruxsat ber. Keyin istaganingizni qilishingiz mumkin. Faqat shu yerda kuting, xo'pmi? Iltimos. Ketdikmi? Manzil aniqlanmoqda. Qo'ng'iroqlar ro'yxati. To'qqiz bir bir sizga qanday yordam kerak? Alo, meni eshityapsizmi? Ha, xonim, eshityapman. Bu 911. Nima bo'ldi? Bankni o'marishdi. Xonim, tinchlaning. Politsiyani bundan xabar bor. Albatta hal qilishadi. Yo'q, tushunmadingiz. Hozir bankni o'marishyapti. Sizni odamlaringiz bizni asirga olishdi. Xonim, buni iloji yo'q. Quloq sol, jodugar, senga 40 daqiqadan beri tusha olmayapman. Ular hamma narsani olishdi. Men Crenshaw bulvardagi Georgia Milliy banki 228 dan qo'ng'iroq qilyapman. Siz qayerdan dedingiz? Crenshaw bulvardagi Georgia Milliy banki 228. Bo'lishi mumkin emas. Bu nimasi? Alo, meni eshityapsizmi? 911, sizga qanday yordam kerak? Ikkita odam Georgia Milliy bankini o'maryapti. Manzilingizni ayting. Farragut Drive, 1462. 911, sizga qanday yordam kerak? Bankni o'marishyapti. Qaysi bankni? Georgia Milliy banki, 4658 Kokli ko'chasi.
670 dan maxsus guruhga. Bu yerda hech kim yo'q. Qaytaraman, bu yerda hech kim yo'q. Nima topding? Yuqorida oyoq izlari bor. Ular qochishibdi. Aniqmi? Ha, aniq. U protokolni biladi. Barbar, rahmat. Pam. Jeremy, bu... Ovozing eshitilmayapti, azizam. Kasi bu yerda yo'q. Yana o'yin o'ynabdi. Bilaman, lekin... To'xta, azizam. Eshitmayapman, hozir. Pam. Pam, meni eshityapsanmi? Sen... Pam. Sen kirma. Nimalar deyapsan? Bu yerda hech kim yo'q. Bu kasi ham yo'q. U faqat bitta bankni emas, hammasini baravar to'layapti. Hammasi hozir o'marilyapti. Eshityapsanmi? Hozir hammasi o'marilyapti. Jin ursan. Tuzoq! Hoziroq chiqinglar! Jeremy? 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 Desangiz qilganda. Biroq yolg'iz kelmadi. Men nimani his qilayotganimni bilasanmi? Sen meni piyoda deb qo'rqayotgandeksan. Sen bularning bari o'yin deb o'ylayapsan. O'zingni mahir o'yinchi deb tasavvur qilding. U maxsus guruhni yordamga chaqirdi. Kamida 20 kishi bor edi. 20 kishi? Ofitser Jeremy bilan birga 21 qurbon. Siz hali do'zaxda kul bo'lasiz. Tilingni tiyibam. Hali ishing ko'p. Bundan keyin ham aytganimni qiladi deb o'ylayapsizmi? Agar aytganimni qilmasang, qizingni peshonasidan darcha ochaman. Seni vazifang sovuqqon bo'lishdir. Senga maslahatim o'zingni qo'lga ol. Bo'lmasa ikkinchi oila a'zoyingdan ayrilasan, tushundingmi? Bim. Tuzingmisan? Ha. Hammasi joyida. To'g'ri. Chunki hali menga keraksan, Bim. Mening ham tavog'im. Sen bo'lmaganingda bularni uddalay olmasdim. Sen Jeremy va hamkasblarini jinoyat ishlanishidan avval voqea joyiga yubording. Ularga pulni olib ketishlarini ham sen aytding. Ofitserlarni o'lim ostonasiga yubording. Endi seni oqlaydigan odamlarning hammasi o'ldi. Sizga yordam bermagan bo'lardim. Siz qizim bilan popsa qildingiz. Qo'rquv insonlarni ko'p narsani uddalashga yordam beradi. Faqat qo'rquvni yenggan odam tog' cho'qqisiga tirmashib chiqishi mumkin. Qo'rqoqlar esa bunga jur'at qilmaydi. Yoki bir vaqtning o'zida 10 ta bankni o'maradi. Bilaman, sen hammasini tushunding. Afsus, Jeremyni qutqarish uchun qo'lingdan hech nima kelmadi. Amaliyot tugadi. Qani ayt. Hali ham qo'rqyapsanmi? Nima qilishim kerak? Yana bir jinoyatni aytishing kerak. Folklin bulvari 1296-da odamlarni asir olishdi. Shoshilinch qo'ng'iroqlar markazi. Kim asir oldi? Sen. Ularni ishontirib bo'lmaydi.
Politsiya bilan aloqa. Barcha guruhlar diqqatiga. Men favqulodda holat operatori Pamela Millerman. Folkner bulvaridagi shoshilinch qo'ng'iroqlar markazini qo'lga oldim. Bir necha insonlarni asir olganman. Ikki fuqaro va bir necha ofitser halok bo'lgan hodisalarning sababchisi menman. Xabaringiz bor. Erim Jeremy Miller lavozimidan ozod etilgunicha shtat detektivi sifatida ishlar edi. U ishiga sodiq bo'lgani uchun qizimizning hayotini xavf ostiga qo'yishdan chekinmadi. Bu hodisadan so'ng uni haydashdi. Hammamiz o'yinchoq bo'lishimiz mumkin. Qudratli odamlarga yetish uchun qo'rquvni yengish lozim. Jorji, Milliy bankni to'nash rejamni kechiktirishga majbur bo'ldim. Shu tufayli pulimni shu yerda topshiring. Aks holda asirlarni o'ldira boshlayman. Bor gapim shu. Telefon turi, uyali aloqa. Folkner bulvari. Betobsan deb o'ylagandim. U qayerda? Qizim qayerda? Tinchlan, Pam. Hoy! Ortga! Hammasi joyida. Tinchlaninglar, qo'rqmanglar. Buni uddalading, Pam. Qo'ng'iroqni qanday qilib kodlading? Tizimni nazorat qila olsang undan osoni yo'q. Biroq tashqaridagi odamlarim bilan gaplashish uchun mobil telefon kerak edi. Bu raqamni topishingga ishonmagandim. Barakalla, Pam. U qayerda? Qizim qayerda, iflos? Tinchlan, Pam. Avval o'tir. Orga! Barcha hodisalarni sababchisi shu. Qizimni asir olgan. Men bunday ish qilmayman. Ehtiyot bo'l, Pam. Nega oilamga yomonlik qilyapsan? Nega men? Menga Jeremy kerak edi. Nima? Banklar zanjirini surishtirayotgan dedektiv ofitser edi. Binolarning rejasi, pul ko'chirmalari. Men shunchaki noutbukni olishim kerak edi. Shuning uchun o'sha tunda uni soxta vazifaga yo'naltirdim. Qaysi tunda? Hoy. Kimgadir shikast yetkazmay to'ponchani tushir. Yong'in kuni. O'sha kuni qizim uyda edi. Greyska quloq sol, Pam. Siz bir-biringizdan nafratlanardingiz. Yong'indan nimalar sog' chiqqani bilan ishingiz yo'q edi. Jeremy'ning noutbuki ham. Rejang nima? Havoga uchmoqchimisan? Bu yerdagi barcha suhbatlar yozib boriladi. Seni albatta topishadi. Qo'lingdagi qurolga o'xshabmi? Kimning nomida ekanligini taxmin qilchi. Jeremy. U yong'inda kuyib ketgan deb o'ylardi. Endi menga buni qanday isbotlashingni ayt. Xonim, hoziroq to'pponchani tashlang. Men jinoyatchi emasman. U aqldan ozdi. Politsiyachilarni tuzoqqa tushir. U qizimni asir oldi. Meni tarmog'imni qo'lga oldi. Qo'ng'iroqlarimni tekshirishingiz mumkin. Qarang, qurol kimning qo'lida? Xonim, qurolni tashlang. Tashlay olmayman. Tashlasam o'ldiradi. Kimni o'ldiradi? Qizimni. U kun bo'yi bankni o'mardi. Iltimos. Pam Baskal.
Sen o'lding deb o'ylagandim. Qutulib qoldim. Jeremy-chi? U qutula olmadi. Biz hammasini hal qilamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat to'pponchani tashla. Iltimos. Kes seni o'yla, Pam. Mana shunday. Uni qo'yib yubor. Qalay bo'ldi. Hammasi xamirdan qil sug'urgandek bo'ldi. 200 milliondan ortiq pul bor. Juda qoyillatding. Biroq hoziroq shahardan ketishimiz kerak. Men o'lishimchi. Unutganim yo'q. Rahmat. Qani o'lchamizni ko'raylik. Media.net saytidan yuklab olindi. Aslmedia.net TASX video portal. Azizam, bu menman. Jeremy? Azizam. Sen tirikmisan? O'lding deb o'ylagandim. Senga zarar berishdim. Yo'q. Senga aytgan gaplarim uchun kechir. Iltimos. Qo'yaver, shunga loyiq edim. Qizimiz qayerdaligini bilasam. Kompyuter kerak. Hozir. Hozir. Bu bo'ladim. Ushla, ketishimiz kerak. Tezroq yur. Yur. Raqami necha edi? Mana azizam. Ko'p vaqt ketadimi? 10 daqiqa ichida telefon ishlatganiga bog'liq. Hozir gaplashyapti. 11-chi katta yo'l sharqiy tomonda. Juda yaxshi. Yaqinlashganda qo'ng'iroq qilaman. Muammo chiqmasa bir soatda yetib boramiz. Tayyorlaning. Nimadir bormi? Yo'q. Qo'rqma qizaloq.
Yakında oyunu korasan. Yakın kaldık mı? 1-2 kilometre kaldı. Cenar sen. Ne makli yapsan? Bölmege kongraklı yapman. Bizge kalak bir işmasın. Bro diye işledi. Kapitan men Millerman. Miller, kayırdı yürüpsen. Georgia Bank'ın omargallarının izge düştük. Ortadan ketiyetmez. Sabı hatınını kolge alışıptı. Uyam aralaşıptı şekilli. Yok, o aralaşmadı. Ondan faydalanıştı. Seni düşünüp durup men. Lekin bunu kanda ispatlaysan. Kapitan kulak salin. O hazır yanımda. Göşek nunge beriman. Ha kapitan. Keçir sen. Talançılar kimliğini yakışı bilmeysiz. Biz 11. yoldan şarkı ketiyetmez. Cenursun. Azizem. Bu kerek bo'ladi. Nima? Udal olmayman. Biz faqat 2 kishimiz. Bir o'zim yepla olmayman. Hech qachon otib ko'rmaganman. Bilaman, quloq sol. Tepkini 2 qo'ling bilan ushla. Bizni o'ldirishga urinishadi. O'tirch. Hech ham ikkilanma. Kerak bo'lganda o'qizasan, xo'pmi? Uni qaytarib olamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Va'da beraman. Hech nimadan qo'rqma. Dadil bo'l. Uddalaymiz. Ular mı? Benim ki ha. Kaysa maşina? Bilmeyim ben. Kettasıdır. Anık mı? Yok. Mahkem şule. İhtiyat bol. Cenur sen. Lanata boshingnik. Ularga urilib ketasan. Ataylab qilyapsanmi? Egal. Azizam, rulga o't. Nima? Rulni ushla. To'g'ri ushla. To'g'riga qayda. Yaman bo'ldi. Menga quloq sol. Aytganimdek, kerak bo'lganda o'qiz. Qani, egal. Tush, ketdik. Ortaga o't, berken. Bo'la qol. Dadil bo'l.
Uyetsiz. Sen o şaningni, gururingni sotding. Nima deyapsan? Qanaqa shan? Men bu formani 25 yildan beri kiyaman. Bu shan hech nima olib kelmaydi. Pulni bersang bas. Faqat pul uchun emas, Pam. Tarixda qolish uchun ham. Bugungacha hech kim 10 ta bankni bir vaqtning o'zida o'marmagan. 200 million dollar. Nima, ahmoqmisan? Bunday qilma. Jerry, iltimos, bunday qilma. Qizim qayerda? Bu safar uni o'tda yoqaman. O'z ko'zing bilan ko'rasan. Jerry, unday qilma. Ahmoqlik qilma. 200 million dollar bor. Unday qilma, Jerry. Unday qilma. Oyye! Yordam beringlar. Kim bor? Yordam! Oyjon! Sabr qil qizim. Men dadangman. Och ko'zingni. Bolajonim. Qizim, nafas ol. Chuqurroq nafas ol qizim. Barakala. Men bilan uchrashuvga chiqasanmi, Jeremy?